o'zbekiston madaniyat va və sport vazirligidagi manba zamonaviy texnik uskunalar bilan qurollangan qirq ikki kishilik ekspertlar guruhi o'zbekiston davlat muzeylaridagi taftishni o'tgan hafta yakuniga yetkazgani haqida ozodlikka bildirdi manbaga ko'ra ekspertlar to'rt oylik taftish natijasida taniqli futurist rassom viktor ufimsiv mo'yqalamiga oid oltmishta asar o'zbekiston davlat muzeylaridan o'g'irlangan degan xulosaga kelgan va bu haqdagi hisobotni o'zbekiston madaniyat va və sport vazirligiga taqdim qilgan hisobot bilan tanishib chiqqan ozodlik manbasi ufmsov asarlaridan ba'zilari tag tugi bilan g'oyib bo'lgani yana ba'zilari xususan mart oyida moskvada sotuvga qo'yilgan oltita grafik asari soxtasiga almashtirilgani aniqlanganini davo qilmoqda manba to'rt oylik kaftis natijasida aniqlangan bu o'g'irlik ko'lami taftichilarning o'zini ham tang qoldirganini aytmoqda mamlakat muzeylarida saqlanayotgan avangard rassom ufimshevga oid bir ming yuz asardan oltmishtasi yo'q ulardan eng kamida oltitasi qalbakiga almashtirib qo'yilgan eng kamida deganim shuki hozir ufimhev asarlari jiddiy ekspertizadan o'tkazilmoqda bu ekspertiza mobaynida yana qalbaki asarlar chiqib qolish ehtimoli yuksak deb yozdi ozodlikning o'zbekiston madaniyat va sport vazirligidagi manbasi ozodlik vazirlik mulozimi e sezilgan bu ma'lumotga aniqlik kiritish uchun o'zbekiston madaniyat va sport vazirligiga bog'landi vazirlikning tasvir san'at bo'limida telefon go'shagini ko'targan mulozim bu masalada izoh berishni istamadi lekin o'zbekiston davlat muzeylari ustidan nazorat sohasida uzoq yillar ishlagan sobiq mulozim qirqk kishilik ekspertlar guruhi xulosasidan xabardor ekanini aytdi ismini oshkor qilmasligimizni istagan sobiq amaldorning aytishicha taniqli rassom asarlarining asosiy fondi avvaliga angren galereyasida saqlangan ikki ming beshinchi yilda esa bu kolleksiya o'zbekiston davlat san'at muzeyi fondiga topshirilgan sobiq mulozim sovet zamonida mashhur bo'lgan ufims asarlari bming o'qz yiz to'qson birinchi yil o'zbkiston mustaqillikka erishgandan keyingi yigirma yillik muddat davomida oz az ozdan o'marilgan deb davo de qilmoqda ammo o'zbekiston madaniyat va sport vazirligidagi ozodlik manbasi ikki ming beshinchi yilda angrendan keltirilgan kartinalar asarlarining asl nusxalari ekanii haqidagi hujjatlar davlat san'ati muzeyi fondida qayd etilganini iddo qilmoqda hozircha bir biridan mustaqil uchta manba ozodlik muxbiri bilan suhbatda ufimsov kartinalari o'marilganiga oid ekspertlar xulosasi vazirlikka topshirilganini tasdiqlar ekan tai natijasida ulkan o'g'irlik fosh bo'ldi deb ta'kidlashmoqda ayni paytda o'g'irlik izlari moskvaga yetakladi ufimsov kartinalari o'zbekiston davlat san'at muzeyidan o'g'irlanganiga oid iddaolar shu yilning mart oyida paydo bo'lgan edi sovet davriga oid tasviriy san'at asarlari savdosi bilan shug'ullanadigan moskvadagi savkom auksioni o'zbekiston davlat muzeyidan o'g'irlangani aytilayotgan oltita kartinani sotuvga shu yilning mart oyida qo'ydi bu rasmlar bir ming to'qqiz yuz oltmish to'rtinchi yili olamdan o'tgan va turkiston avangard degan san'at yo'nalishini tamsil qilgan arbob sifatida qadrlanadigan viktor ufimsovniki bo'lib chiqdi ozodlik ikki ming o'n uchinchi yilda aynan shu olti kartina o'zbekiston davlat muzeyidan o'g'irlangani haqida o'z manbalariga tayanib ma'lumot tarqatgan edi o'shanda ozodlik manbalari o'g'irlangan rassomlarning originali va qalbaki aks etgan fotosuratlarni ham ozodlikka taqdim qilgan edi bu rasmlarning ochiq savdoga qo'yilganini ko'rgan ozodlik muxbiri savkom auksioni mulozimi bilan bog'langan auksion vakili bu asarlar rossiya fuqarolari tarafidan auksionga topshirilgani va ularning o'g'irlangan yoki o'g'irlanmaganini tekshirishning imkoni yo'qligini bildirgan edi o'shanda ozodlik kartinalar taqdiriga oid aniqlangan ma'lumotlarni o'zbekiston davlat san'at muzeyi direktori vasila fayzivaga taqdim qilgan va direktor ozodlikka intervyu bermagan bo'lsada ozodlik muxbiri keltirgan faktlarni axborot sifatida inobatga olishini bildirgan edi viktor ufimsovga oid bir nechta asarning angren galereyasidan g'oyib bo'lgani o'tgan yili o'zbekiston madaniyat va sport vazirligi o'tkazgan davriy tafti shog'ida ham fosh bo'lgan edi angren galereyasi ahvolidan xabardor mahalliy inson huquqlari himoyachisi dmitriy tixonov iddosicha uimov asarlarning mamlakat muzeylaridan g'oyib bo'lishi bir min to'qqiz yuz to'qsoninchi yildan ikki ming to'rtinchi yilgacha muntazam tarzda kuzatilgan o'tgan yili o'zbekiston prezidentining to'rg'ich qiziga oid uyni izinsiz ishg'ol qilgan o'zbek faoli safarbekjon bu uyda o'zbekiston muzeylari fondiga oidligi taxmin qilingan oltmishta o'zbek tasvir san'ati durdonasi borligini bildirgan edi safarbekjon e'lon qilgan kartinalar fotosuratlarini ko'rgan san'atshunoslar bu kartinalar orasida oltmish to'rtinchi yilda olamdan o'tgan viktor mo'y mo'yqalamiga oid uchta rang tasvir asari borligini aniqlashdi gulnora karimovaning jenevadagi uydan chiqqan m uch dona asari o'zbekiston davlat muzeyidan o'g'irlangan ehtimoli juda yuqori ekani shu kunlarda ma'lum bo'ldi ayni paytda o'zbekiston davlat san'at muzeyi rahbariyati bu yuzadan ham ozodlikka izoh bermay kelayotir